Assalomu alaykum, Yangi bozor kanalining hurmatli obunachilari, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, simmental ishqibozlari. 2025-yil, akalar, 29-aprel, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida, xudo xohlasa, simmental bo'g'ozlarimiz bor, yetuvlari. Chiroyli qilib ko'rsatib beramiz, akalar. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib ketsalar ham, xudo xohlasa, videolarimiz birinchilardan ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Biri novvot, biri simmental, akalar. Ranglariga, molni o'zlaring ko'rib, bahosini beraverasizlar, xudo xohlasa. Ukovi ham bir-biridan kuchli. Buni yana sheriklari bor, yana juplab juplab olib chiqib ko'rsatib beriladi, akalar. Bular necha kunga tug'adi bular, jonivorlar? Oyda oxiriga, keyingi oyda oxiriga. Keyingi oyda oxiriga tug'adi. Mana shunaqa qilib. Mana shunisi egizak tug'adi degan ekan, akalar, bu qaranglar. Boshida bitta, ikkinchisini ikkita, hozir yana ikkita tug'adi. Bu boshida bitta tuqqan ekan, keyingisini ikkita. Xudo xohlasa, yana egizak tug'adi shekilli. Qondini qaranglar, jonivorda. Yayilib ketgan. Dehqondan chiqqan fermer yangi. Dehqondan chiqqan ekan, akalar, bu. Mana molni qaranglar. O'ta kuchli mol, mana jonivor, joni sog' ekan. Mana. Mana unisi ham o'ta ham kuchli. Bu qaranglar. Jonivorda. Oyoq qo'lini hamma yo'g'ini ko'rib olinglar. Yelinlarni ham ko'rib olinglar. Eng kamida 40 litrdan sut beramiz. Mana 46 litrga sog'ishgan dehqon. Mon o'zini. Dehqon o'zida turgan. 46 litr hisoblanadi, yosh kattalar. O'zi ham to'nnalar avlag'i. Bundan o'tadi jonivor. Yevropalar. Mana bekalarni ko'rib turibsizlar, akalar. Oyoq qo'llarini sog'liqlarini egizak Mana. tug'adi, xohlasa. Jonivorni qaranglar, akalar. Jupiga nechi pul narxi? 145. Kami bor. 145 million, kami bor. Mana. Jonivorlar qaranglar, akalar. Tondan past bo'lsa olmay qo'yar ekansizlar. Tondan ustida mollar, o'ta katta yirik mollar, akalar. Mana. Ishqibozlariga aloqa chiqib ko'rasizlar. Mana buni qaranglar. O'ta kuchli mollar, jonivor. Bolalar ham 70 kilo, 80 kilo tug'adi o'zi jonivorlar. Mana. Yuvoshlar yuvosh. Mana. Jijishlar so'rab. Mana yerlar, akalar. Katta joyi. Kam bor a? Kami bor, telefon qilaverasizlar. Keyingisini olib chiqamiz hozir. Beramiz, 35 ta beryapmiz. Bolasi bugundan ajratib. Mana, akalar, mana shu sigir ekan, tayyor sigir. Bolasi mana gibrid novvoycha. Mana buqacha bugun ajratilibdi, akalar. Nechta sut ber endi sog'iladi-da bular? 35 ta beryapmiz. 35 ta beryapmiz, 45 dan oshiq beradi. 45 tadan oshiq berar ekan, hozir bolasi bo'sh yurib 35 litr sut beryapti ekan. Jonivorni qaranglar. O'ta yirik mol, akalar. Bu qarang. Ertalabga borib mana shunday bitadi jonivor. Tasirlab bitadi. Narigisi bo'g'oz-a? Bo'g'oz. Yetuk. Mana. Bu ko'rsatib. Mana. Rangini. Bu qara, chaqqonligini qaranglar, akalar. Oyoqlari. Novvotni qaranglar, novvotni. Sakrayapti, turib. Ko'rsating, mol. So'zkalarni qaranglar, akalar. Ranglari ham tiniq ekan jonivor. Mana. Joni sog'. Sut tomirlarini qaranglar. Eng kami 40 talik. Eng kami. Nechi pul mashinasining narxi? 65 million. Sigirichi? Sigiriga 67 million so'raymiz, 65 million. Bolasi gibrid ekan, akalar, mana bolasi. Bolasi. Sigirni yilini ko'rsating, ishiqlari qattiq уже ancha. Qaytib Bolasini dena qildik, molni olma boru. Parvoz beradigan yo'q. Shuni ko'rsatilgan, akalar. Boricha. Buni qaranglar. Dimlab ko'rsating desa, dimlab ham ko'rsatib yuraveradi. O'ynab yuribman. Joni sog'. Sog'lom. Mana. Mana. Yerlarni. Yerlar mana, akalar. Bular ishiqlari bor ekan. Ishlari bor, qaytdi. Yuvoshligini ko'rib turibsizlar, akalar. Jonivorlar, xudo xohlasa, bir biridan zo'r. Mana, joning sog'. Sut tomirlarini qaranglar. Boricha bo'lyapti, boricha sardor, mardor. Chempion so'raganlar. Oyoq qo'llarini ham ko'rib turibsizlar, mana. So'chkasini ham uzun uzun ekan bunisi. To'rtta joyda. Oyog'ida defekt narsalar yo'q, mana. Istagan tuyoq. Joning sog' bo'lsin. Mana ishqibozlarga kelib aloqaga chiqaverasizlar. Mana, akalar. Ba'zan mollardan serob zagonda. Xudo xohlasa, soni cheksiz hammasidan bor. Bu qaranglar. Bola ham bor, tayyor. Rost shved ko'rsatdim, 20 tadan ortiqi bor, bolasi bor. Mana. Qochib qolgan yana bu. Dehqon akalarimizga mana. Urug'qa qo'yib, novvosga qo'yib berilgan a buni. Novvosga qo'yilgan akalar mana. Xudo xohlasa. Videolari ham bor, aloqaga chiqsang tashlab berilaveradi. Nechi pul bo'lsa narxi? Ha. 45 million. Simental. Gibridmi bu? Gibrid ekan mana. Arzon so'raganlar yana. 45 million. 8 oylik ekan. Olani qaranglar, rossiyskiy. Jonivorlar. Rossiyskiy ham o'ta kuchli mol. Mana bor. Suti bor, to'rt oylik bor. Suti bor, 4 oylik bo'g'oz. 25 litr suti bor ekan, kelami? Rangini qarang. O'ziga qilib olaveradi. Yo'q, o'ziga ham bor. Yana qilib olaveradi. O'ziga qildirib olaverar ekansizlar. Qo'qonadagi sotiladi. Ha, shu xo'rozin nechi pul? 22 million ekan xo'rozin, bu qadar ham bu pop. Hozir chiqqanlar. Jonivorlar. 5 oylik ekan bunisi. 20 ta. Birinchi qovun mana. Skrinshot qilib Telegram, WhatsAppdan chiqsalar aka, narxlar aytilaveradi. Birinchi qorin bu ham. Ha, birinchi qorin. Cho'qlayveradi. Joning sog' bo'lsin. Mana shu 20 litr suti bor. 5 oylik bo'g'oz. Mana bu. Birinchi qorin bu ham. Birinchi qorin suti bor. Akalar, mollarimiz serob, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Shved ham bor ekan. Qochgan anaqa 30 ta yaqin suti bor, 25 ta yarim. Qochgan ekan, o'ziga qilgan yo'q ekan akalar. Skrinshot qilib tashlayverasizlar. Mollar ham mana shu ham birinchi qorin. Mana bu ham bor birinchi qorin sherigi mashina. Mollar ham bir, bu ham bir, bu ham bir. Birinchi qorin akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'lasiz. So'yanni ham dahshat so'radi jonim. Simental nomer 1 akalar, bu qaranglar. Eng kami 40 litr sut beriladi akalar. Jonivor. Mana keyingisi. Bunisi ham shunaqa, shalvarini qaranglar, jonivor. Yedilgandan qochirib yuboradi. Ishqibozlarga sotiladi akalar, pastki nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biri Novvot, biri Simental. Novvot ham o'ta tanaqa. Akalar, mana o'zi nima deyapti endi jonivor. Joning sog' yurlar. 45 litr sutga bunisi. Mana yelinlarni qaranglar. 15 kun bor. Tug'ishiga borar yani. Sut tomirlarini ham bitta ko'rib beringlar. Joning sog' yur. Ikkinchi qoringa 45 litr sutga. Narxi nechi pul narxi? Narxi 65 million so'm kami bor ekan aka. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yetuk. 10-15 kilo tug'adi jonivor. Yelinni solishni boshladi o'sha. Shu jonivor. Oyoq qo'llari hamma yog'i joyida. Качество si. Oyog'ida defekt yo'q birorta joyida. Chirinjan.